sen temir daftar deydiler, o deyiler, yaşlaydı adı onu, karlaydı. Ama ne temir daftar? 500 gibi var kolaydı o deyipten indi o zaman. Qisqa gina 25 kunlik umri davomida 4 xil ko'rinishga ega bo'ladigan jonivor bor. Avval tuxum, keyin qurt, qumbak va kapalak. Bu umrida faqat tut bargi yeb, betakror ipak to'qiydigan ipak qurti. O'zbekiston ipak qurti yetishtirish bo'yicha dunyo yetakchilaridan biridir. Mamlakatimiz bu borada Hindiston va Xitoydan keyingi 3-chi o'rinda turadi. Ipak qurti yetishtirish juda mashaqqatli ish. Kun o'z ipak qurti boqadigan qishloqlarda bir nechta xonadonlarda bo'lib, pilla yetishtirish jarayoni va uning ortidagi mehnatkashlarning oddiy hayotini ko'rsatishga qaror qildi. Birinchi manzilimiz Buxoro. Boratgan joyimiz Yakkalam qishlog'i. Hozir kunda 4 mavsum pilla parvarish qilinadi. Birinchi mavsumimiz mana aprel oyida urug'i pilla urug'ini tarqatdik. Ikkinchi mavsumimiz 20 kunlardan keyin yana urug' may oyida bo'ladi. 3-4 mavsumimiz avgust-sentabr oylariga to'g'ri keladi. Uylarga ipak qurti qutilarda tarqatiladi. Har bir qurtga e'tibor berib boqish kerak. Xonadonlar o'z uylarida qurtning ovqati, tut daraxtlarini yetishtiradi. Ipak qurti faqatgina tut bargi bilan oziqlanadi. 5lardan, 7lab soat 6lardan boshlaymiz. Kechqurun yana papdornik beramiz kunda 3 xorak, 4 xorak. Nima degani xorak deydi? Maydalab barg beramiz. Ular yemishi. Soat 7da 7lab beramiz. Shu soat barg tashlaymiz. 12 birlarda tashlaymiz. Shu namoshom soat 7 yana 19'larda, soat 23'larda yana ataramız. Kulağa şükür bu organım kalanımız. Aslında 10 pilla kor bu geldiler, kudaramatı. Pilla boqadigan odamlar ayniqsa ayollarının qo'llari qadoq bo'lib ketadi. Ular kuni bilan barg terish, chopish va navbatdagi oziqlantirishga zaxira barglarni tayyorlash bilan mashg'ul bo'ladi. Endi men 45 yildan beri boqaman desam ham bo'ladi. Men onam kida ham boqib kelganman. Kesam qaynanam ham boqib o'tiran ekanlar, shundan keyin davom etdi. Qiyinchiliklar endi bacham ko'rdingiz, bichi sovuq bo'ldi yoshligida. Pechka yoqish kerak, ko'proq e'tibor berish kerak pillaga. Pillaga e'tibor bermasangiz katta kichik bo'ladi, yalpisi qurt qoladi. Issiqligiga, uyqusiga, barg berishiga e'tibor berasizda. Jonli narsada bu. Lekin yilda 130-120 kilo pilla beraman. Bir qutidan 20 gram pilladan 50 yildan beri boqaman, pilla parvarish etaman. Hozir 5-chi yosh. Xo'ragini berib o'zimiz o'z vaqtida. Xudoga ming qatla shukr, hali biron kun azob ko'rib, bittadan 1 so'm pul so'ramadik. Ishlamasangiz temir daftar deydilar, u deydilar, yoshlar aytadi uni, qarilar aytmaydi. Hozir bittani shuni ayting, bitta yosh tutmaydi. Menga de temir daftar deydi. Ammo mana temir daftar. 20 gram 60 kilo berishimiz kerak. 185 kilo pilla topshirdik ziyotisi bilan. O'tgan yil? Ha, o'tgan yil u. Bu yil mana 20 gram berdi, nasib bo'lsa 150-160 lar bo'ladi. Nasib bo'lsa 4da turaman, 3.5 da barg beraman. Ko'chqurun 10da ham berib ketamiz. Necha soat uxlaysiz? 4 soat, 4.5 soat bo'ladi shuni o'zi. Faqat ishim pilla bo'ytadilasa, ana shu pilla xonadan tup. Pilla boqish oilaviy mashg'ulot. Xonadonlarda pilla uchun alohida xonalar ajratiladi. Xona harorati qurt kichikligida 26-27 gradus bo'lishi kerak. Kattalashib borishi bilan harorat ham tushirib borilaveradi. Havo sovib ketsa, uylarda pechka yoqishga to'g'ri keladi. Xona havosini shamollatib, tozalab turish kerak. Qishloqlarga pilla boqishda tajribasi bo'lgan bitta agronom biriktiriladi. O oilalarga maslahat berib turadi. 45 yildan beri pillachilik agronom bo'lib ishlayman. Ha, maslahat berib turaman. Ko'rib nazorat qilib turaman pillalarni. Pillachilikda asosan yaxshi hosil olish uchun temperaturaga, namlikka, barg isrof qilmasligiga,
yaştan yaş geçtikte üstad taşla barik verirse, itibar verirse gerek. Şundan yine her kayısı, her bir zivine yakışı hasıl oladı. İpek kurtunun kurtlik davrı 5 yaştan ibaret. Mahalli tilda kurtunun yaşı xorak deyiladi. Kurtlar katta bo'lib borishi bilan tut bargi miqdori ham oshirib borilaveradi. Pillani birinchi chopqila beramiz. Ikkinchi yana sal-sal kattaroq qilib chopqilanadi. Uchinchisi paxta bari qilib beramiz. Ana bunday paxta bari yetib beramiz. Ana bu holatda bo'ladi uchinchi. Bu paxta bari bo'ladi. Ha. Keyin 20 xo'rakdan ham de normal gina qilib qaychilab qirqib beramiz. So'ng 40 xo'rakdan ham de katta qilib berib beradi. İpek qurtining qurtlik davri 25-27 kun davom etadi. Shu davrda qurt 4 marta po'st tashlab 5 yoshni o'taydi va pilla o'rashga kirishadi. İpek qurti kattargani sari og'zidan ipak tolasiga aylanadigan yopishqoq modda hosil qilib, undan pillaga aylanadi. Pilla o'rashga kirishish vaqtida quruq xashak tashlanadi. Buxorodagi mahalliy aholi bu o'simlikni sigiron deb ataydi. Farg'onadagi ayrim qishloqlarda esa dasta deyiladi. Xola shu ustiga tashlangandan keyin necha kunda pilla o'riydi? 5 kunda ayiramiz. 5 kun o'riydi? 5 kunda ayiramiz. Shungacha aylantiraveradi-da shuni ichida. Pilla o'rash 3 kun davom etadi. Qurt pilla ichida g'umbakka aylanadi. Rivojlanish davom etib, g'umbak kapalakka aylanadi. Kapalak og'zidan maxsus suyuqlik chiqarib, pillaning bir uchini xo'llaydi. Kapalak pillaning yelim moddasi erigan o'sha joyni oyoqlari bilan so'rib, teshik ochadi va tashqariga chiqadi. Kapalak havo haroratiga qarab 5-10 kun yashaydi. Tayyor pilla qo'lda bittalab xashakdan ajratib olinadi. Bu jarayonni kuzatish uchun Farg'ona viloyati Yozyovon tumanidagi qishloqlardan birida bo'ldik. Endi bahorga birinchi anaqa daromad desa ham bo'laveradi. O'tin endi biz qishloq sharoitida o'tinda endi asosiyaga buni o'tini bo'ladi. Endiqasi bo'ladi aka. Pillalar bilan yaxshi aka, katta-katta holati yaxshi. Xudo xolasa shu 500 ga borib qoladi-yu deyapman endi o'zimni. 30 mingdan kilosiga 10 ni ustida beradi aka. Yilda ham beradi ustida. 15 million bo'ladi aka. 25 kunda tugaydi olganingizdan boshlab 25 kunda mehnat tugaydi. Bir oyda, endi terishingiz bilan bir oy bo'ladi. Ha, endi buni ham o'ziga yarasha mehnati bor, mashaqqati bor. Yashdi bor. Bu ham endi dehqonchilikda. Shuni orqasidan axir hozirlarga borib keldik. To'ylarda qilamiz endi. Hay, daraja 250, 300, yoshligimizda 500 ham berganmiz. Bu ish juda mashaqqatli, shunga qaramay unga to'lanadigan haq juda oz. 1 kilogram pillaga 32500 so'm pul to'lanadi. Taroziga tortilganda bir uyum pilla arang 1 kilogram keladi. Agar bir quti qurt urug'idan 60 kilogram pilla olinsa, bu 2 million so'mga yaqin daromad degani. Ammo bu natijaga erishish uchun butun bir oila bir oy qattiq mehnat qiladi. Tut bargi doimiy yetarli bo'lishi kerak. Bundan tashqari uyning alohida bir xonasi pilla boqish uchun ajratiladi.